bismillahi rohmanir rohim fiqi nafs mavzusidan darsimizda davom etyapmiz bugun yigirma to'rtinchi avgust ikki ming yigirmanchi yil hasad haqidagi mavzuga yetib kelgan ekanmiz umar ibn xottob roziyallohu anhu aytadilar qandayki kishiga bir ne'mat berilgan bo'lsin albatta unga hasad qilinadi agarchi bir odam kamonni o'qidanda to'g'ri bo'lsa ham ungaham tana qiluvchilar topiladi degan ekanlar bajatul majalis kitobidan ya'ni gohida odamni haligi hasadgo'ylari ko'payib ketsa ba'zilar odamni o'ziga to'nkaydiku bana o'zingda o'zing maqtanchoqlik qilding o'zing maqtanchoqlik qilgansan shuning uchun shular <laughs> mana hasad qilib yuribdida sen o'zing ularga bir yomonlik qilgandirsanda deb odamlar odamni o'ziga to'nkaydi unday emas har qanday bir ne'mat berilgan bo'lsin albatta unga hasad qilinadi deyapti bir odam kamonni o'qidan to'g'ri bo'lsa ham kamonni o'qi qanaqa to'g'ri bo'lgan to'g'ri tuishligi uchun juda to'g'ri yasash kerak uni o'shanga ham baribir tana qiluvchilar topiladi deyapti shuning uchun ham tana qiluvchilar bo'lganda har doim ham bir tana qilinadigan o'rin bo'lavermaydi bu misol uchun yusuf alayhissalomga hasad qildi akalari nima aybi bor edi u kishini nima aybi bor edi otasi u kishini yaxshi ko'rish aybmi yusuf bilan ukasi otamizga bizdan suyukliroq ha biz ham bir jamoatkumiz deb hasad qildilar yusuf alayhissalomga u kishini hech aybi yo'qde bu yerda xullas hasad insonni aybi borligidan kelib chiqmaydi faqatgina kamon o'qidan to'g'ri odam bo'lsa ham undan ham ayb topuvchilar topiladi deyaptilar baatul majaliz kitobidan qolib masud roziyallohu anhu aytadilar latuadu zvajala ollohning ne'matlariga dushmanlik qilmanglar degan ekanlar ibn masud odamlar ajablanib kim ollohni ne'matiga dushmanlik qiladi degan shunda u kishi aytgan ekanlarki olloh odamlarga bergan fazliga hasad qiladiganlarda deganlar ana shu ollohni ne'matlariga dushmanlik qilish degani masalan sizga bir ne'mat berilgan bo'lsa sizni ko'rolmay bir odam yonib ketayotgan bo'lsa u sizni ko'rolmayapti emas ollohni ne'matini ko'rolmayapti ya'ni shunga kuyyapti u shuning uchun ham hasad asli ollohga tani chunki sen noto'g'ri joyga berib qo'yding unga emas menga berishing kerak edi deganday de bo'ladi hasadgo'y shuni aytyaptilar hozir ibn masud allohni ne'matlariga dushmanlik qilmanglar de deyaptilar chunki kimiki allohni ne'matlariga ya'ni olloh bir odamga ne'mat berganda uni yomon ko'raversa kuyib ketaversa bu ollohni ne'matiga dushmanlik qilyapti ya'ni olloh berishiga u berilgan odamga emas o'sha berilgan ne'matga dushmanlik qilyapti mana yahudiylar rasululloh sallallohu alayhi vasallamga dushmanlik qilishdi nima ularga rasululloh bir ayb qilgandilar nima gunoh qilganlar ularni haqida rasululloh hech qanaqa gunoh qilmaganlar rasulullohga olloh payg'ambarlikni berganiga kuyib ketdi ular demak ular rasulullohga kuyyaptimi shu yerda e'tibor bering olloh ularga berganiga kuyyaptimi rasulullohga berganiga rasulullohga kuymayapti ki ular olloh berganiga ki kuyyapti shuning uchun ham aytyapmiz hasad asli tagida ollohga tana bu nimaga men qolib ana unga berding deganday bo'ladi shuning uchun ham masalan iblisni aytamizku har doim iblis ollohga sajda qilmayman deb kofir bo'ldimi odamga sajda qilmayman deb kofir bo'ldimi iblis ollohga sajda qilmayman degan yo'q odamga qilmayman dedi nimaga odamga sajda qilmasa kofir bo'ladi ana shundada hamma gap chunki odamga sajda qilmayman deganda iblis odamga kuyayotgani yo'q aslida u odamga sajda qil degan zotga kuyyapti u tushunarlimi ana shu uchun kofir bo'lib ketdi u shuning uchun ham ollohni rahmatidan haydaldi hozirgi hasadgo'ylar ham xuddi shunday sizga kuymaydi ular siz nima yomonlik qildingiz unga ollohga kuyadi u ya'ni olloh bergan ne'matga kuyadi ana shu uchun hasad katta og'ir gunoh deyilnadi al aqdul farid kitobidan anas ibn molik roziyallohu anhu bir buzilib yotgan xaroba diyor oldidan o'tdilar shunda mana bu qishloqlarni va u qishloqlar ahlini ki, bir biriga tajovuz va hasadlari halok qilib yubordi deganlar hasad yaxshiliklar nurini o'chiradi tajovuz bo'lsa mana shuni tasdiqlab yoki yolg'onga chiqarib beradi shuning uchun hasad qilgan taqdiringlarda ham hech bo'lmaganda birovlaringga tajovuz qilmanglar deganlar n nima yani, degani bu hasad hasanotlar nurini o'chiradi tushunarlik ya'ni hasanotlarni yeydi hasad ajrlarizni yeydi yani endi tajovuz bo'lsa shuni tasdiqlab yoki yolg'onga chiqarib beradi degani siz bir odamga hasad qilganingizda iloji yo'q odamda masalan kuyunchoqlik hissi bo'ladi shuni agar bag'iyga aylantirmasangiz inshaalloh ishi yengil bag'iy degani shug uchun siz tajovuzga o'tasiz o'sha odamga kuyib ketganingizdan masalan uni yomonlay boshlaysiz unga bir yaxshilik yetishni istamay qayerda bo'lsa odamlar unga yaxshilik qilaman degan odamlarni undan chalg'itib yurasiz shunga o'xshagan ishlar bir ishi rivojlanib ketsa ishini buzishga harakat qilasiz bag'iy degani o'zi siz fe'liy tajovuzga o'tasiz ana shunda tamom endi bu odam hasanatlari yeyildi lekin odam ichiga shunday ozroq bir kuyunchoqlik kiygani bilan lekin hech bir yomonlikni ravo ko'rmasa tili bilan ham qo'li bilan ham o'sha odamga inshaalloh bu yengil bu shunchaki kuyib kuyib o'tib ketadi ya'ni hasadtum fala ya'nihasadum deyaptilar shunng uchun ichlaigda kuygan taqdirinlarda ham birovga lekin tajovuz qilmanglar qo'ling bilanmi fe'ling bilanmi nima bilan tiling bilan bo'lsa ham audavud kitobidan ibn abu sufyan radhiyallohu anhu aytadilar yomonlik xislatlarining ichida hasaddan yomoni yo'q chunki gohida hasad hasad qilingan odamni unga zarari yetishidan avval hasad qiluvchini o'zini o'ldirib qo'yadi degan ekanlar ya'ni kuyungandan küy, o'ziga o'zi o'lib qoladida siqilib u aytyaptilarki hasad qiluvchini o'zi gohida haligi hasad qilinmish odamga bir yomonlik yetkazishga ham ulgurmay qoladi undan avval o'zi o'lib qoladi kuyganidan ichiga sig'may ya'ni ana shuni aytyaptilarda shuning uchun ham hasaddan yomon bir xislati yo'q deyapti gohida o'sha hasad qiluvchining o'zini o'ldirib qo'yadi hasad hasad qilingan odamga bir zararini tegirishdan işte avval buni alomatini ko'rasiz hasadgo'y odamlarni qarasangiz fu ichlaridan olovlar chiqib ketaveradi burunlaridan olovlar otilib chiqib ketaveradi kuyib ketaveradi ya'ni o'ziga o'zi infarkt bo'lib o'lib qolishi ham hech narsa emas rostdan ham basatul majaliz kitobidan abdulbar aytganlar uch narsa borki ular birovga borishdan avval qiluvchisiga yetadi deganlar balosi uni uchta xislat borki agar kimda shu xislatlar bo'lsa bu xislatlarni balosi birovga borishdan avval o'shani o'ziga keladi qiluvchisini o'ziga birinchisi tajovuz birovga zulm ya'ni ikkinchisi makr birovga makr qilish uchinchisi annaks ahdni buzish birovga va'dani buzish agar shu uchta hislatni siz birovga qilsangiz zulm makr vadani buzish ko'ring unga zarari tegishdan avval o'ziga tegib o'tirgan bo'ladi zarari buni olloh quronda aytib qo'yibdi chunki masalan zulm haqida olloh aytadi ala anfusikum zulm qilsanglar zulminglar o'zinglarni nafsinglarga bo'ladi zulm deydi o'zinglarni nafsinlarga qarshi zulm qilgan bo'lasiz hech mazlumga zulm qilmadingiz siz mazlum zulm ko'rgandek ko'rinsada ha, o'ziga o'ziz jabr qildingiz ikkinchisi makr haqida olloh aytadi yomon makr egasigagina keladi deydi makkorlik qilgan odam o'zi qopqonga tushib o'tiradi uchinchisi ahdni buzish haqida aytadikin kim ahdini buzsa o'zini ziyoniga buzibdi hech kimga zarari tegmaydi ollohga ham zarari tegmaydi o'ziga o'zi ziyon qilibdi deydiamajaid kitobidan xullas shuning uchun ham mana shu uchta narsani qilmaslik kerak o'zizga zarar qilgan bo'lasiz birovga qilishdan avval muhar aytadilar men bir yangi kiyim kiyishimdan gohida meni man qiladi qo'shnilarim menga hasad qilishligi meni man qiladi yangi kiyim kiyishimdan ular gapiradida chunki degan ekanlar qaydan bu odam bu kiyimli bo'lib qoldi deb shuni ham gapirib kuyadi shunga ham hasad qiladi degan shu uchun yangi kiyim kiymayman deyaptia qarang mana bu ham o'sha haqiqatdan ollohni tanigan odamlarni sifatida menga nima ha, hasad qilsa qilibdida o'zi gunohkor bo'ladi o'lsin jahannamda yonsin deb odamlarni do'zaxiy qilishga haris bo'lmagan aksincha iloji boricha odamlar gunohkor bo'lmasin degan o'zini huquqlaridan kechgan kerak bo'lsa odamlar gunohkor bo'lmasin deb odamlar nima deydi deb hozir odamlar gunoh qilyaptiku bular aksi bo'lgan bu ekanda odamlar nima deb gunoh qiladi deb o'zini huquqlaridan voz kechgan o'zini huquqlaridan ya'ni kiyim kiyish odamni o'zini haqqi halol lekin endi shu şu odamlar shuni hozir gapiradi endi qayrdan olib qoldi bu yangi kiyimni deb kiymay yurgan ekan rostdanda faqat kiyim emas hozir boshqa hayotdagi sohalarda ham shunday bir odam bir moshina olsa masalan birdan odamlar e qaydan moshina olib qoldi bular deydi qaydan topyapti pulni deydi birdaniga gapiradi o'tirib aniq uy olsangiz ham mana e bu qaydan uy oldi bu deydi haloldan olyapsiz siz birovdan o'g'irlab olganingiz yo'q baribir gapiradi kuyunchoqligidan ana shuning uchun aytyaptiki biz doimo aytamizu oshing halol bo'lsa ko'chada ye degan narsa ham to'g'ri emas iloji boricha odamlarga ne'matizni maqtanmang ko'rsatmang iloji boricha maqtanmagan taqdirzda ham ammo haligi amma bi am robbika fahadis degani robbingizni ne'matini gapiring deganda uni egasiga gapirasiz siz egasiga ammo o'zidan bir pastroq odamlarga <laughs> kambag'al bechoralarni <laughs> oldiga borib bu ne'matlarni gapirib ularni kuyunchoqlikka hazatgo'ylikka undamaysiz iloji boricha shuning uchun ham odam o'zidagi ana shunaqangi davlatlarna mol dunyoni yashirish kerak ni hammaga gapirib yurmaslik kerak imom ahmadning zuft kitobidan indihibon aytadilar kishiga hasad qanday ham yomon libos chunki insonni ichida g'am paydo qiladi huzn paydo qiladi va shunday dardki uning shifosi yo'q deganlar ya'ni hasad qilgan odam birovga hasad qilib o'zi qiynalib ketaveradi hali aytganimizdek burunlaridan olov chiqib ichlaridan yonib ketaveradi o'ziga o'zi nima foyda bor menga shu deb o'ylamaydi bechora lekin nima zarar menga shunchalik ichim yonib shu odamdagi narsaga deb o'ylamaydi an shuning uchun aytyaptilar qanday ham yomon libos bu insonga kitobidan hasan basri aytadilar Laysa min waladi Adam wa qad khuliqa ma'ahu al-hasad. Fa lam lam bi bi qawlin fi'lin yatba'hu shay. Mana ana sodul xotir kitobidan hasan basini so'zlari odam bolasidan kim bo'lsin albatta u bilan birga hasad yaratilgan lekin kimiki shu hasadda so'z bilan fe'l bilan tajovuz qilmasa unga hech narsa tobilik yo'q ya'ni gunoh tobe bo'lmaydi unga gunoh yetmaydi hech qanaqa deyaptilar bir odamlar hozir hasad qilyapsiz desa yo'q men umuman hasad qilmayman me, men o'zim bilaman deyveradiyu bekorni aytibdi odam o'zini tanimagandan shunaqa deydi odamzod zot tabiatida hasadgo'ylik kuyunchoqlik bor chunki bu gohida yaxshilikka ishlaydi hasadgo'ylik kuyunchoqlik shu yaxshilikka ishlashi uchun olloh inson tabiatiga uni o'rnatgan agar u umuman yaxshilikka ishlamaydigan sifat bo'lganda olloh o'rnatmasdi uni qachon hasad yaxshilikka ishlaydi masalan ilmda bir odam ilm olaveradi siz ilm olmaysiz kuyasizda siz ham ilm olishga tushasiz yoki bir odam ibodat qilyapti pul topib sadaqa qilyapti ehson qilyapti ana shunda siz qaraysizda unga siz ham pul topasiz siz ham ehson qilasiz sizni oxiratingizga foyda bo'ladi bu uchun hadisda la hasada illa fisnatayn deyilganku ikki narsada hasad bor deb ana shunaqangi yaxshiliklarda odamni yondirib odamni bir himmatini oshirsin uchun olloh inson qalbida hasad degan narsani o'zi solib qo'ygan hammani qalbida bor men hasad qilmayman degan odam o'zini kimligini tanimabdi hali u tushunmabdi nafsini hali u hammada de bor deyapti hasad mana faqat nima qilish kerak so'z va fe'l bilan tajovuz qilma hasading kelsa ya'ni jim o'tir lekin ana shu joyi qiyinda jim o'tira olmaydi masalan hozir qo'lidan hech kelmagan taqdirda ham bir gapirib oladi misol uchun aytamizku siz bir ilmli odam bo'lsangiz sizni boshqa bir odam borib bir odamni oldida maqtaversa haligi jim o'tirsa bo'ladiku shunda to'g'rimi yo bunaqangi ilmli odamma o'zi deb nimadir deb qo'shib olish kerak shu yerga qo'ldan kelsa o'sha yerda yomonlab ham oladi eng kamida bir odam sizni olqishlaversa o'sha olqishlashni to'xtatib qolishga harakat qiladi yoki gohida fe'l bilan ham harakat qiladi sizga zarar berishga ya'ni ana shu hasad degani hasad hammada ham bor deyapmiz faqat hasadda de o'zini eplolmagan degani ana shunaqa odam odam kuysa hasadi kelsa uni fe'l bilan ham so'z bilan ham izhor qilmaslik kerak ana shunda buni inshaalloh senga hech qanday yomonlik yetadigan joyi yo'q deyaptilar mana agar odam alayhissalomga sajda qilishni buyurganda olloh iblis ichida alami kelgan taqdirda ham sajda qilganda ehtimol bunaqa natija bo'lmasdi hozirgi holati chunki har holda qildi chunki insonda imtihon sinov shunda ko'rinadida o'zi ichingizda siz xohlamasangiz ham lekin olloh buyuryapti deb bo'ysunasiz bu imtihon shundada imtihon shunda kim masalan bir haligi yomonliklarni faqat yomonlik bilan men tark qilaman deb o'ylaydi yo'q yaxshi ko'rib tark qiladi ko'p yomonlikni odam masalan bir haromga qarash tasavvur qiling kim ayta oladi shunda men yaxshi ko'rib tark qilaman ana shuni deb uncha muncha odam aytaolmaydi aytsa ham o'ziga o'zi bino qilo'lgan bir balandparvoz shovovoz aytadi bir odam bir haromga qarashni tark qiladi qo'yib bersa qarashga xohlab turib tark qiladi qui bersa u ham qaragisi keladi lekin endi olloh yomon ko'radi shuni deydida qaramaydi demak shuni ichida hozir shu quyib bersa qarash hissi borligi unga zarar qilmaydimi agar tark qilsa zarar qilmaydi ana shunga o'xshash hasad ham inson birovga masalan ichida kuyyapti o'zi bilyapti kuyayotganini lekin endi qo'ysh kuyib nima de, qilaman deyaptida so'z bilan ham fel bilan ham tajovuz qilmayapti unga inshaalloh zarari yo'qmi sen ichingdan umuman haligi zarracha ichingdan kuyunma deb uni aytib bo'lmaydi odamni qo'lidagi narsa emas bu tajovuz qilma deyilyapti mana o'zi odatda men hasad qilganim yo'q deyotgan odamlarni qarasangiz aksar hasad qilayotgan bo'lib chiqadi hasad qilganim men deyish o'sha hasad qilishlikni bir berkitish libosi bo'lib qolgan hibbon aytadilar hasadgo'ydan uzoqlashishdan ko'ra omonlik yo'q deyaptilar hasadgo'ydan omon qolmoqchi bo'lsang uzoqlash undan uni oldida o'tirib uni kuydirib keyin unga senga nisbatan uni so'zidan fe'lidan tajovuz kelib shunaqa bo'lsa o'zingni aybla bir odamdan hasad sezyapsanmi deyapti undan uzoqlashishdan boshqa ehtiyot chorasi omonlik chorasi yo'q ko'rinma o'sha bechora seni ko'rmasin ham kuymasin ham lekin ajibki ba'zi odamlar hozir hammang menga hasad qilyapsan deydida de, lekin o'sha odamlarni ichida o'zini ko'z ko'z qilib yuradi nima qilsan ular endi senga hasad qilmaydi ha, masalan bir haligi to'da kambag'allarni ichiga kirib olib bir boyvachcha hamma narsasini maqtanchoqlik qilib maqtanaveradida kiygan tuflisini taqib olgan soatini ko'tarib yurgan telefonini minib yurgan moshinasini hamma narsasini maqtanadida kambag'allarni ichiga kirib u kambag'al bechoralarni bir ikkitasini hasadi kelib qolib uni orqasidan gapirib yursa kerak bo'lsa birov birovlar unga hujum qilib urib uni alamini olsa keyin hasad qilding xudodan top hammangni deb yotadi hasad qilgan bo'lsa xudodan topsa hamma sen nima qilding ularni ichiga o't qo'yib uzoqlash ulardan o'zingni ko'z ko'z qilma ularni oldida ayollar hozir ahvoli mana shunaqa ko'pida qarasangiz bir o'tirishlarda ham shuni taqib boradi maqtanadida keyin bir ikkitalar uni orqasidan gapirsa maqtanchoq desa boshqa desa hasad qilibdi menga deb yuradi hasad qilarkan bilibsan nima maqtanding borib bunga hamma narsangni ko'tarib borib yurga bu odamni ana shu ichida o'zini ham ana odamlarga nisbatan o'zini katta olish hislati muhabbat borligidan mana bu narsa narsashu aytyaptilarki hasadgo'ydan bitta omonlik boruki uzoqlashish undan deyapti chunki modomiki u u qolib senga xos berilgan ne'matlarni ko'rib turar ekan bu narsa uni vaxshiyligidan boshqa narsani ziyoda qilmaydi deyapti ya'ni u bechora hasadgo'y senga berilayotgan ne'matlarni unga berilmay senga berilayotganini ko'rib turar ekan bu sen bilan uni o'rtasida vahshiylikdan boshqa narsani ziyoda qilmaydi ollohga yomon gumonidan boshqa narsani ziyoda qilmaydi hasadini o'stirishdan boshqa narsani ziyoda qilmaydi deyapti ollohga yomon gumonini ziyoda qiladi degani nima unga berding ey robbim menga bermay deyishga ham o'tadi ertaga u a sen kerak bo'lsa ana shunaqa qilib u bechorani kofir qilasan hasadgo'ydida hasadini battar o'stirasan uni shun ha, uchun ham mana hozir odamlarda ba'zilarda ana shunaqa parosatsizlik bor misol uchun man bir misol hayotdan ba'zi samillalarni bilasiz kim bir ilmli bo'lib chiqsa hasad qiladi o'shanga kim olqishlayversa uni hasad qiladi unga yani, muxlislari ko'payaversa maqtashsa hasad qiladi ana shunaqa paytda o'sha bechorani kuydirib battar uni alamini keltirib uni yerga urib boshqalar bilan taqqoslavermaslik kerak bu ishingiz bilan quruq uni hasadini ziyoda qilasiz xolos ya'ni buni qarada buni qara deb unga haligi uh, nima qilib raddiyalar qilib buni gapini qarada uni gapini qara deb mana shunaqa narsalar qilib uni battar kuyunchoqligini ziyoda qilmaslik kerak quruq masiyatga sababchi bo'lib qolasiz oqil odam qodir bo'lgancha hasadni o'ldirishga haris bo'ladi deyaptilar mana uni tarbiyalashga harisligidan ko'ra gaplari oqil odam hasadni tarbiyalashga hariz bo'lmaydi hech qachon tarbiyalash degani hasadni rivojlantirish o'stirish uni ko'tarish yana hasadni u narsaga haris bo'lmaydi hech qachon balki iloji boricha so uni o'ldirishga haris bo'ladi ya'ni bir odam bir odamga nisbatan hasad qilayotganini bilib qolsa uni battar kuydirmasdan borib aksincha unga ham bir haligi maqtovlar aytib kerak bo'lsa uni ham ko'nglini ovlab shunaqa qilib u ichidagi hasadini o'ldirishga harakat qiladi deyapti kitobidan qui aytganlar hasad ikki xil yomon hasad bor maqtalgan hasad bor mana shuning uchun aytdikku shu maqtalgan hasad uchun olloh inson qalbida hasad degan tuyg'uni o'zi yaratib qo'ygan unisiz keraksiz narsaga ishlatishingiz yomon o'zi yomon emas biz buni doimo bir gazbalonga o'xshatamizu masalan gaz gazbalonni ichida katta napor bilan gaz tiqib qo'yilibdi endi shu bir gaz balondan uy portlab ketibdi masalan yonib shu gaz balonlarni yo'qotish kerak dunyodan deyiladimi ayb gaz balonda emas u kerak u gaz balon uni ishlatishni bilmagan uni ustida o'sha uni kuchini uni bosimini yumshatib beradigan uni ustidagi o'sha apparaturalarni o'rnatmagan temir tersagini shuning uchun bu zarariga ishlagan foydaga ishlaydigan narsa tuyg'ular ham xuddi shunaqa bo'ladi inson ichida hamma tuyg'ular o'rnatilngan kuyunchoqlik hasadgo'ylik g'azab ana yani shunga o'xshagan narsalar bu nimaga kerak ki inson hayotida bir narsalarga erishish uchun kerak bu tuyg'ular faqat me'yor bilan ishlatish kerak o'sha narsani qachon yomon deyiladi bu tuyg'ular agar bir odam ana yani shuni haddidan oshirib yuborsa chiqarib yuborsa tashqariga endi yomon bo'ldi deyiladi uni boshqara olmadi bu deyiladi shuning uchun aytyaptilar ikki xil bo'ladi hasad yaxshi hasad bor yomon hasad bor deyaptilar yomon hasad shuki sen bir musulmon birodaringga olloh tomonidan berilgan ne'matni yo'qolishini orzu qilib o'tirasan yo'q bo'lsa bo'lsaedi o'lsakdi ana shu kuyib qolsa edi deb o'tirasiz masalan ana shu yomon hasad va farqi yo'q unga shu ne'mat keyin qaytib kelishini istaysanmi istamaysanmi uni farqi yo'q ba'zi odamlar masalan shunaqa qilib hasad qilib oladida keyin e, o'sha birodari kuyib qolsa ey yomon bo'ldi bechora deb achinib ham o'tiradi o'shanga an u hasad qilmadi deb bilmaydi ana shunaqa odamni hasad qilgan bo'ladi o'sha ham deyapti har qanday odam chunki bir odam zarar ko'rib o'tirganini ko'rsa achinadida unga sen keyinchalik u un ne'mat unga qaytishini istading istamading undan qat'iy nazar lekin boshida shu birodaringdagi ne'mat yo'qolishiga quvonib o'tirdingmi ana shu hasad deyiladi keyin o'zingcha rahming kelib qolib o'zing kerak bo'lsa shuni qaytarib qilib bersang ham unga ge. ba'zi hasadko'ylar shunaqa bo'ladi undan o'zini sharaflik his qilish uchun kerak bo'lsa keyin u yo'qolishini istab turgan ne'matni o'zi yana qaytarib qilib ham beradi kerak bo'lsa mana shunaqa bo'lib qolibsiz qiynalib qolibsiz deydida de, kelib yordam ham beradi u o'zi yo'qolishini istab o'tiruandi kechagana nega kelib yordam beryapti bugun chunki undan o'zini oliy his qilishni istaydi ya'ni mana baribir menga zorsan sen menga baribir mendan pastsan sen muhtojsan sen deganday qilishni istaydida ana shu hasad deyiladi ertaga kerak bo'lsa yordam bersa ham kelib ana shu hasadni olloh o'zini kitobida yomonlaydi masalan ular olloh odamlarga o'z fazlidan berganiga hasad qiladilarmi deb yahudiylar haqida gapirilgan yahudiylar mana bizdan chiqishi kerak payg'ambar nimaga arablardan chiqadi derdi arablardan chiqqanligini tan oldi ham ho'p arablardan chiqibdi lekin arablarga dedi mana qarang lekin butun oxiri zamon payg'ambari bo'ladigan payg'ambar u arablardan chiqmasligi kerak bizdan chiqishi kerak dedi hattoki arablardan chiqqaniga shuni yo'qotishda ham payda bo'lishdi o'ldirmoqchi bo'lishdi rasulullohni ana shuni hasad deyiladi bunda nima uchun yomon deyiladi bunaqa hasadni chunki bu yerda haq subhana va taoloni ahmoqqa chiqarish bor chunki nohaq odamga berib qo'yibdi shunday ne'matni degan tani yotadi alloh taologa ya'ni nimaa u arablardan payg'ambar bo'ldi degani ha olloh Buyurda, biz, Türkimiz, deyik, sahura, deyik, da, ah, bu yerda kimga berishni bilmabdi deganidek bo'lib qoladida biz turibmiz bizga berish kerak edi kimga berishni bilmay olloh qayerdagi bir sahrodagi arabga berib qo'yibdi payg'ambarlikni degandek ollohni ahmoqqa chiqarish bo'ladi bu shuning uchun ham hasad mana kabira gunoh deyiladi endi maqtovlik hasadni keltirmabdilar bu yerda maqtovlik hasad biz yuqorida aytgan hadisdagi ikki narsada hasad bor deganlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam birinchisi bir odamga olloh mol dunyo bergan yaxshilikka ishlatadi uni ikkinchisi bir odamga olloh ilm bergan ilm olib amal qilib birovga o'rgatadi ana yani shu narsalarga hasad qilish yaxshi unda hasad qilish deganda nima edi u o'sha johil bo'lib qolsa edi yoki narigisi kambag'al bo'lib qolsa edi demaysiz unga siz kuyasizda o'shanday bo'lish undanda o'tib ketishga harakat qilasiz ana yani shu hasad fazilatli hasad deyiladi bu insonni yaxshilikda musobaqaga undaydigan hasad ya'ni kuyunchoqlik ayb emas bu yerda ba'zida shayton kelib odamga aytadida ha sen alloh uchun qilmayapsan palonchidan o'tib ketish uchun qilyapsan deydi endi shu joyda qarang abu bakr bilan umarni qissalarini qachon bo'lsa umar abu bakrdan o'tib ketaman deb yurarmidi yarim mol mulkini ko'tarib keldi qarasa o'shanda ham o'tib ketolmabdi abu bakr hamma mol mulkini ko'tarib kelgan ekan shu yerda endi shunday deysizmi ha umarni yaxshiligi o'tmaydi nimaga desa abu bakrdan o'tib ketish uchun qilgan u olloh uchun qilmagan u deysizmi hozir eshityapmizda ba'zilar mana shunaqa ekan odam birovdan o'tib ketish uchun qilgan amal amal emas deyapti subhanalloh deysiz ha unda umarni amali amal emasmi amal, ha unda olloh nima uchun qur'onda sabi degan bir biringdan o'tishga harakat qilib amal qil degan sariu bir biringdan shoshilishga harakat qilib amal qil degan bu shaytondan bu gap ya'ni sen birovdan o'tib ketish uchun amal qilyapsan deb odamni himmatsizlashtirish haligi tanbal qilish ha olloh uchun qilsanggina qil bo'lmasam o'tib ketishga harakat qilib qilma shaytondan bu odamni himmatsizlashtirish uchun agar ana shunaqa hasad bo'lmaganda kim kimuzarlikka o'ynash ya'ni tarixda biz bilgan ulamolar gullab yashnamasdi masalan doim biz aytamizu imom buxoriyga yozilgan sharhlar umdatul qoriy bilan boriy shu ikkita kitob bir biriga muzobaqa qilib yozilingan va xuddi shuningdek imom buxoriy buxoriyi yozganlarida undan keyin imom muslim ham xuddi shunaqa qilib yozishga harakat qilib kuygan demaymiz endi bularni nima bo'lganda bu ham shu qiziqib kı bir biridan musobaqa qilib yozgan abu davad yozilgandan termiziy chiqqan men ham shunaqasini yozaman deb nasoiy yozilgandan orqasidan imoj kelib chiqqan imom tabariy tafsir yozsa va kitob tarix kitob yozsa u kishidan keyin ibn kasir kelib men ham xuddi shunaqangi tarix kitob va xuddi shunaqangi tafsir yozaman deb ibn kasir al bidayvayozgan va nihoyani yozgan va tafsir tavsirda tairni yozgan tarix shu bilan gullagan tarix ana shu bilan gullagan agar endi sen birovdan o'tib ketish uchun amal qilma deb bu eshikni yopsangiz tanballik himmatsizlik dangasalikka eshikni ochib bergan bo'lasiz odamlar yotaveringlar ha yuz foiz olloh uchun ish qilsanglargina qilinglar bo'lmasa yig'ishtirib qo'y hammasini befoyda bo'ladi degandek bo'lib qoladi bu yaxshi gap emas bu to'g'ri olloh uchun qilinadi lekin o'sha olloh uchun qilinayotgan ishga ham inson nimadir turtki bo'ladiku unga o'shanda yani ana shu musobaqa turtki bo'ladi shuning uchun olloh buyurgan musobaqalashinglar shoshilinglar kim bir biringdan o'zinglar deb u dunyoda yomon u bir biridan o'sishga harakat qilish işte. dunyoviy narsalarda ya'ni yomon hatto shu darajaga borilyaptiki keyin o'sha narsalarni shunaqa qilgan odamlarni ixlossizlikda ayblanyapti hozir ixlossizlikda ya'ni bu ixlosi yo'q bu odamni yoki ixlosida bir nuqson bor chunki man alloh uchun qilmayapti kimdandir o'tib ketish uchun qilyapti deganday bo'linyaptida bu yaxshi narsa emas bu yani mana maqtalingan ya hasad demoqchi edim xullas mana shunaqa narsalarni mana biz ibn azini soidul xotir kitobida o'qidik ibn javzi rahmulloh to'rt yuzdan oshiq mujallad kitob yozgan yigirma mingtadan oshiq kitob o'qigan o'zi to'rt yuz mujallatdan oshiq kitob yozgan shuncha u şun, kishini yani ana shu to'rt yuz mujallatdan oshiq kitob yozishiga sabab bo'lgan eng turtki bo'lgan narsa o'zlari aytganlar o'sha sodu xotir kitobida ibn aqil rahmullohning kitobul fununlarini o'qiganlari sakkiz yuz mujallat kitob bo'lgan u sakkiz yuz mujallat kitob qarang ibn aqil al hama sakkiz yuz mujallat kitob yozganidan ilhomlanib ana shu bilan musobaqalashib ibn i to'rt yuz mu'jallat kitob yozganlar agar ana shunaqa musobaqalashish bo'lmaganda u kishini bu narsaga bunchalik himmati yetmas edi endi bugun eshityapmizki mana shunaqa narsalarda unaqa qilmaslik kerak deyilnyaptida bu umuman odamlarni ilmsizlashtirish bo'lib qoladi bu narsa o'sha hadisda ochiq aytildi xullas bu rajulun ilman bir odamga olloh ilm bersa uni amal qilib tarqatsa ana yani o'sha narsada unga hasad qilishni rasululloh sollallohu alayhi vasallam ijozat berdilar abu lay samarqandda aytadilar

inson aslida masalan g'amiga ajr olishi kerakku inson g'amiga ajra oladi masalan boshingizga bitta muammo tushsa g'am bo'lsa ajra olasiz shunga gunohlaringizga kafolatligiga qo'shimcha ajr ham olasiz ya'ni lekin hasad ortidan kelgan g'amigizga ajra olmaysiz ajrsiz g'am bu quruq g'am bu ajri yo'q unda jazo g'amda bu ya'ni uchinchisi maqtalmaydigan yomonlanish ya'ni aslida inson yomonlansa Uh, unga maqtov olish kerak inson ya'ni yomonlanganlikdan inson ajra oladi bunda ham masalan sizni g'iybat qilsa birov yomonlab o'tdiku siz uni savobini olasiz maqtov sizga bu inshaalloh lekin hasadgo'yligigiz uchun sizni odamlar yomonlab yursa kuyunchoq odam mana shu hasadgo'y odam mana shu deb bunaqangi g'iybatga bunaqangi yomonlikka siz ajr olmaysiz bunaqangi taniga ya'ni to'rtinchisi robb taoloni noroziligi endi shuncha narsani ustiga mana qarang beshinchisi tavfiq eshigi unga yopib qo'yilishi ya'ni o'zini ana shu hasadgo'yligi kuyunchoqligini ko'rmaydi ham aytsangiz ham taolmaydi yo men kuyganmi yo'q sizlar menga kuyyapsizlar deb o'tiraveradi sizga kuyasiz uni qarab aslida yo'q sizlar menga kuyyapsizlar deb o'tiraveradi tavfiq eshigi qarshisida yopilinadi yani deyapti ana shu beshta işte jazo o'sha hasadgo'yga keladi hasad qilinmish odamga borishdan avval tabeh kitobidan

nima degani bu ya'ni masalan sizda bir fazilatli qirralarigiz bor shu odamlar ko'rmayapti shunda sizni olloh odamlarga tanitish uchun endi siz ixlosli banda bo'lsangizda atrofingizga hasadgo'ylar chiqaradi hasadgo'ylar sizni reklama qilib beradi hammaga tanitib beradi sizni hasad qilib yomonlaydi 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 keyin bir aqli bor farosati bor odamlar o'zi bunday qarab bilib olaveradi -ul kim yaxshi kim yomonligini unda inson haligiaqangi qalang qasang'oq odamlar yomonlasa ularga parvo qilmaslik kerakda ular havo nafsga ergashib yomonlayveradi lekin bir berkilib yotgan fazilatlarni odamlarga olloh fosh qilib ko'rsatish uchun hasadgo'ylar tilini ularga qaratib qo'yadi deyapti mana shuning uchun ham olloh qur'onda aytib qo'yibdi mana degan hamma payg'ambarlarga jinoyatchilardan iborat dushmanlar chiqarib qo'yganmiz ollohni sunnati bu nimaga payg'ambarga olloh dushman chiqarib qo'yadi chunki payg'ambarni fazilatini reklama qilib berish kerakku odamlar qayerdan taniydi payg'ambarni qachon to'polon bo'ladi o'shanda taniydi misol uchun qarang ko'chada ikkalamiz yonma yon ketayotgandik birov bizga qaraydimi hech qachon ko'chada yonma yon ketayotsak birov bizga qaramaydi ikkalamiz urushib ketsak o'sha yerda hamma to'dalanib oladi oldimizda to'g'rimi nima urishyapti ekan bular deydi keyin shunda ko'radi odamlar kim zolim kim mazlum endi bu uchun biz odam o'zini tanitish uchun urushing birov bilan demayapmiz bu pastkash odamni ishi o'zini tanitish uchun urushadi birov bilan o'ziga obro' orttiradi hamma yoqni shov shuv qilib hozirgi zamonda o'sha propaganda deydimi buni shunga o'xshagan narsa ya'ni unaqa narsaga biz ijozat bermayapmiz lekin aslida ollohni sunnatini tushuntiryapman nima uchun payg'ambar kelsa payg'ambarni atrofiga olloh dushman chiqarib qo'yadi payg'ambarlarni fazilatini tanitish uchun odamlarga bunday gap tarqaydiki birodam bu yerda hech kimga indamay yursa ham hamma kelib uni o'zidan o'zi so'kib yotibdi ekan hamma kelib uni urib yotibdi ekan bu payg'ambar esa yaxshilikka chaqiryapti yani ekan ana shunaqa bo'lib da'vat tarqaydi buni siz qilmaysiz o'ziga o'zi olloh qiladi sizni taqdiringizda ah, ahmoq odamgina buni o'ziga o'zi qilaman deydi shunaqa qilib obro' orttiraman deb o'ylaydida ya'ni hozir qisqasi mana shu sherda shu aytilinyapti olloh bir berkilib bi yotgan fazilatni tarqataman desa hasadgo'ylar tilini qaratib qo'yadi o'sha fazilat sohibiga bunga bir misol keltiradilar tabiatdan mana agar olov o'zini atrofidagi narsani yemaganda tutatqining xushbo'ylik fazli bilinmasdi ya'ni mana tutatqilar borku xushbo'y hid tutadigan tutatqilar isiriqlar ya'ni qachon shuni biz xushbo'y hid tarqatishini bilamiz qachon olov uni yondiradi olov uni yoniga teyib uni ham cho'g'ga aylantirib olov yondirgandan keyin biz bilamizki e mana bu narsadan xushbo'y hid chiqarekan agar uni olov unga yopishib yondirmasa biz hech qachon undan xushbo'ylik ki chiqishligini bilmasdik undan ana shuni hasadgo'ylarni yaxshi odamlarga hasad qilib tarmashishiga o'xshatiyapti agar hasadgo'ylar ham ana shu olovga o'xshab olov isiriqqa tarmashib uni tutatganiga o'xshab tarmashmaganda hasadgo'ylar fazilat sohibini fazilati bilinmasdi rostdan mana bu narsa hattoki bir darslarda ham kuzatsangiz bo'ladi agar saroy mullalar shubhasi bo'lmaganda darslar qizimasdi bu uchun biz albatta ularga e, yaxshi qilyapti bular deb emas kimdir tarixda axlatxonasiga ketish uchun xizmat qiladi kimdir tarixda tilla suv bilan yozilish uchun xizmat qiladi allohni taqdiri shunaqa lekin endi ana shunaqa narsalar shubhalar chiqarishi ular har xil savollar paydo qilishi inson qur'on sunnatdan unut bo'lib ketgan qirralarni gapirishiga undaydi insonni odamlarga unut bo'lib ketgan qirralar ochilishiga sabab bo'ladi keyin qarabsizki ana shunaqa qilib ilm ma'rifat rivojlanadi odamlarni ichida aks holda qur'on sunnat shunchaki o'tmishdagi gaplar tarzida o'qib ketiladi qachon ana shunday hamma hasadgo'y tanachi -çı, fitnachilarni gaplari bilan misol keltirib dars qilasiz ularga raddiyalar qilib javoblar qilib shubhalariga ana shunda keyin qur'on sunnat voqelikka aylanadi odamlarda bahjatul majaiz kitobidan mana yana bir bayt hasadul keltiryaptiqachon yigit kishiga hasad qilishadi uning harakatiga yetish olmasa odamlar unga dushman va husunatchi bo'ladi xuddiki bir chiroyli ayolning kundoshiga o'xshaydi ular uning yuzidagi chiroyni ko'rishgach unga hasad qilib sen xunuk ekansan degan ayolga o'xshaydi ular degan ekan arablarda qadimda endi shunaqa bo'lganda masalan bir ayol bir ayol erkakka erga tegsa chiroyli ayol bo'lsa u erkakni boshqa xotinlari bo'lsa shunday qarab birdaniga xunuk ekansizku deyishgan chiroyli bo'lsa ham chunki bu narsa birdaniga odam psixologiyasiga ta'sir qiladida chiroyli odam ham o'zidan shubhalanib qoladi oynaga borib qaraydi men xunukmikanman deydi ularga bir <laughs> qaraydi o'ziga bir <laughs> qaraydi men xunukmiman deydi atrofida o'tirib ha xunuk ekansiz burningizni qarang qulog'ingizni qarang ko'zingizni qarang qo'lingizni qarang oyog'ingizni qarang deyversa odam o'zidan o'zi xo'rlikk kelib ketadi ana shunaqa qilib ayollar kundoshlarini sindirgan tarixda ya'ni ba'zi odamlar <laughs> ana shunga o'xshaydi deyilyapti bir odamni ko'radi o'zini ko'radi agar o'zida bir fazilatlar yo'q bo'lsa narigi odamda bo'lsa keyin orb unga ana shunaqa tana malomat qilishni boshlaydi o'ylaydiki shunaqa qilib sindiraman deb o'ylaydida lekin biz aytdikku hasadga o'ydi hasadi birinchi o'rinda o'ziga qaytadi qaytadibunaqa uslubda ish bitmaydi hech qachonna aqlli odamlarni ko'rasizki doim hasad qilingan bo'ladi ular hech bir birovni so'kib o'zi jinoyat qilmagan lekin doimo uni so'kilinadi oqil odam bo'lsa shunaqa bo'ladi deyapti ya'ni, yani. doimo qarasangiz hasad qilingan odamlar tomonidan so'kilgan o'zi hech kimni so'kkani yo'q deyapti bai majaliz kitobidan ho'p tushunarlik bundan keyin hal hava mavzusi kelar ekan ya'ni havo nafsga ergashish haqidagi mavzu mani inshaalloh keyingi darsda shu yerdan davom ettiramiz allohu alam